بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى خالق وقادر بولغان ذات حال انسان ذاتني يرتمستان اول اوزنين العلم صفتي الى بطن كائنات اندهي يلدزلر قياش آي يير حمد برچ مخلوقاتلرن يرتد. Yer yuzidagi jamiki mahluqotlarning yaratilishida ham Alloh taoloning ulug' ilmi mavjuddir. Bu yorug' olam boshlanishidan to qiyomatgacha bo'lgan davrdagi barcha voqeliklar, undagi mavjudotlar, hatto qiyomat kunidagi insonning hisob-kitob qilinishi ham aynan ilm asosida amalga oshiriladi. Inson ham ilmi tufayligina Alloh taoloning oldida ulug' darajalarga erishadi. Kuzatayotganingiz insonnoma ko'rsatuvining bugungi mavzusi inson va ilmdir. Bugungi mehmon sifatida O'zbekiston musulmonlari idorasi bo'lim boshlig'i, Toshkent shahri Shayx Ziyovuddinxon jome masjidi imom xatibi ustozimiz Erdom domla Esanovni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum ustoz, xush kelibsiz. Assalom, rahmat. Ustoz, bevosita mana mavzumizga o'tsak, inson va ilm haqida bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi, o'zi dinimizda ilmga qanday ta'rif beriladi? Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahillazi an'ama alayna bi anwa'in ni'ami wa lataifil ihsan wa faddalana ala sa'iri khalqihi bi ta'limil ilmi wal bayan was salatu was salam ala rasulihil mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Insoniyatni cheksiz ne'matlar bilan ne'matlantirib, barcha makhluqoti mavjudotlari orasidan ilm bilan afzal qilib yaratgan Alloh taologa hamd sano va shukronalarimiz bo'lsin. Bashariyatga muallim, ta'lim beruvchi ustoz qilib yuborilgan payg'ambar alayhissalotu vassalomga salot salomlarimiz bo'lsin. Alloh taolo bu muborak sizlarni insonnoma dasturiylarni muborak qilsin. Xalqimiz uchun, dinimiz, dunyomiz uchun manfaatli bir dastur bo'lsin. Men eng avvalo savolga javobga kirishdan oldin bu Muslim TV jamoasi a'zolariga, sizlarga ahli ilmlar nomidan, muxlis xalqimiz nomidan minnatdorchilik bildirmoqchiman. Juda chiroyli, xayrli tashabbus bilan chiqibsizlar. Alloh manfaatli qilsin. Alloh taolo sizlarga kuch-quvvat bersin. Ahli ilmlar uchun bir minbar bo'pti bu, yaxshi minbar bo'pti. Imkoniyatdan foydalanib, dinimiz targ'ibotiga ko'proq harakat qilishligimizga Alloh quvvat bersin deymiz. Endi bevosita ilm haqida kelsak, bizi dinimiz bu ilim dini. Al-islamu huwa ilmun degan arab hukamolari aytadi, islom bu ilim degani. Ilmga ulamolar, hukamolar tomonidan juda ko'plab ta'riflar berilgan. Abu Hamid G'azzoliy rahimahulloh, ilm bu bir narsani asli qandoq bo'lsa shundoqligicha bilishlik deganlar. Ya'ni bir narsani tub mohiyati bilan bilib, o'rganib, o'ziga ma'lumot hosil qilishlik, shu hosil qilingan ma'lumotni ilm deyiladi. Uni tub mohiyati, mazmun mohiyatida anglab yetish ilm deyiladi. Insoniyatni Alloh taolo insonni yaratar ekan, insonning oldiga qo'yilgan eng katta vazifalardan biri bu ilm. Inson yer yuziga o'zi yashashi uchun, ma'ishati uchun, oxirati uchun, Robbisini tanishi uchun kerak bo'ladigan eng asosiy vosita bu ilm. Insonni Alloh oldidagi izzatini, sharafini belgilab beradigan yoxud qadrini tushiradigan narsa ilm va ilmsizlik. Inson boshqa mahluqot mavjudotlardan ilm bilan ajralib turadi. Biz insonni yaralishlik tarixiga nazar soladigan bo'lsak, Alloh taolo otamiz Hazrati Odamni yaratishdan oldin farishtalarga men odamni yaratmoqchiman deganida farishtalar Alloh taologa senga qancha ibodat qilish kerak bo'lsa biz qilamiz, senga qancha tasbih aytish kerak bo'lsa biz tasbih aytamiz, qon to'kadigan, fasod qiladigan insonni yaratib nima qilasan degan ma'noda Allohga murojaat qiladi. Shunda Alloh taolo inni a'lam ma la ta'lamun deydi. Baqara surasida keladi. Sizlar bilmaydigan narsani men bilaman deydi-da oyatning davomida Alloh aytadi va allamal adama asma'a. Alloh taolo odamga narsalarni, ismlarni ta'lim berdi, ilm berdi. Ya'ni odam alayhissalomga ilm paydo qildi, ma'lumot kiritdi-da
keyin farishtalarga aytdiki, ambiuni bi asmai haulai, sizlar mana bu narsalarni ismlarini aytib beringlar deb Alloh taolo maloikalarga murojaat qildi. Shunda maloikalar aytdiki, biz uni ismini bilmaymiz. Shunda Odam alayhissalomga, ey Odam, siz aytib bering deganda, Odam alayhissalom Allohdan olgan ta'limlari bilan bu narsalarni nomlarini aytib berganlarida, shunda Alloh taolo farishtalarga Odamga sajda qilinglar dedi. Ya'ni o'sha paytda bu Alloh bir haqiqatni bayon qildi. Ya'ni inson ilm uchun yaralgan. Insonni insoniyligini belgilab beradigan narsa uni ilmi. Inson ko'r-ko'rona palapartish hayot kechirish uchun yaratilgan bir mavjudot emas, balki inson har bir ishini ongli ravishda qiladigan, har bir narsaga munosabat bildirganda uni tub mohiyatini bilib, o'rganib, shunga qarab munosabat bildiradigan bir mavjudot qilib yaratilganligini e'lon qiladi. Bevosita islom dini ta'limoti nuqtai nazardan qarasak, bizning dinimiz ilm dini. Dinimizning asosiy dasturi bo'lgan Qur'oni Karim avvalidan oxirigacha yaxlit umumiy bir xulosa bering, Qur'on nima ekan desa, biz bemalol aytamizki, Qur'on bu ilm ekan. Qur'on bizni dunyomizni yoritadigan, dunyo mushkulot muammolarimizni hal qiladigan, oxirat yo'limizni yaqin qiladigan, Allohimizni rozi qiladigan, alal oqibat Allohimizga olib boradigan yo'lni ko'rsatadigan bir ilm manbai hisoblanadi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga Alloh taolo tushirgan birinchi oyatam o'qish ilm haqidagi oyat hisoblanadi. O'sha Alloh taolo iqro degan, ya'ni o'qing degan payg'ambar alayhissalom. Biz bilamiz, payg'ambar alayhissalotu vassalom payg'ambar bo'lib kelgan davr butun insoniyat jaholat botqog'iga botgan, xususan u kishi tug'ilib, o'sib, voyaga yetgan, yer yuzidagi eng muqaddas maskan bo'lgan Makkatulloh, Makka shahri jaholatni ayni markazga aylangan payt edi. Ana shundoq jaholat zulumotni Alloh taolo bitta narsa bilan yoritish mumkin. Bitta narsa bilan bu qorong'ulikni, bu botqoqdan chiqish mumkin deb iqro dedi payg'ambar alayhissalom, ya'ni o'qing dedi. Demak, jaholatni, zulumotni, qorong'ulikni ilm bilan yoritib chiqishlikni yo'li bor deb payg'ambar alayhissalomga o'qing degan oyatni tushirdi va 23 yil davomida Alloh taolo qadamba qadam, bosqichma bosqich oyatlar tushirib payg'ambar alayhissalom va u kishi boshchiliklaridagi sahobalar jamoasini, olimlar jamoasini tayyorladi. O'sha zulumot, jaholat botqog'iga botgan Arabiston yarim oroli ilm ma'rifat bilan butun insoniyatga ustoz bo'ladigan, butun insoniyat talpinadigan go'zal bir maskanga aylandi, muqaddas bir joyga aylandi va ilm ana shu jaholatni ustidan g'olib keldi, yeng. Demak, dinimiz ilm dini. Qur'oni Karim oyatlariga qarasak, Qur'onda eng ko'p murojaat qilingan mavzu, eng ko'p tilga olingan, eng ko'p zikr qilingan mavzu bu ilm mavzu. 811 joyda Alloh ilm, ilm o'rganishlik va ilmga dalolat qiladigan so'zlarni ishlatadi. Demak, bizning dinimiz ilm dini. Musulmon kishi ilmli bo'lishi kerak. Umuman inson ilmli bo'lishi kerak. Insonga bitta narsaga e'tibor bersak, insonni har qanaqa nom bilan chaqirsangiz, ko'nishi mumkin, lekin johil desangiz hech qaysi insonga yoqmaydi. Hatto eng johilga ham, eng ilmsiz, savodsizga ham yomon gaplar bilan gapirsangiz ham tabiiy qabul qiladi. Lekin bir o'ta johil odamga ham sen johilsan desangiz juda ham yomon tegadi. Lekin har qanday odamga siz juda ilmli odamsiz desangiz yoqadi. Johil degan so'z yoqmaydi hech kimga. Demak, bizning tabiatimizda, fitratimizda biz ilm uchun yaralganligimizni alomati bor. Alloh taolo buni qalbimizga solgan. Ilm hammaga yoqadi. Ilm hammaga kerak. Ilmli odam har joyda aziz. Johil odam hech kimga yoqmaydi. Jaholat hech kimga foyda bermaydi. Ilmsiz hech kimga yoqmaydi. Hech kimga kerak maska aylanib qoladi. Ustoz, o'sha bir jamiyatimizda, umuman islom jamiyatida ham ilm naqadar ulug' ekanligi haqida bir juda ham atroflicha ma'lumot berib o'tdingiz. Endi bir shu o'rinda savol tug'iladi. O'zi asli ilm nechta toifaga bo'linadi?
Rahmat, juda chiroyli savol bo'ldi. Darhaqiqat ilmga targ'ib qilgan bizning dinimiz, dasturimiz Qur'oni Karim va payg'ambar alayhisolatu vasallamning muborak sunnatlari asosida xulosa chiqaradigan bo'lsak, demak, ilm ikki turga bo'linadi. Farzi ayn va farzi kifoya. Farzi ayn degani o'sha payg'ambar alayhisolatu vasallamning Imom Buxoriy rahimahulloh rivoyat qilgan hadislarida talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin va muslimatin deganlar. Ilm talab qilishlik har bir muslim va muslimaga farz. Har bir erkak va ayol, o'g'il, qiz hammaga birdek farz deganlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Bu deganlari bu farzi ayin ilm. Ya'ni har bir kishiga bilishi lozim bo'lgan, shart bo'lgan ilm. Bilmasa gunohkor bo'ladigan ilm. Bilish kerak emas desa, islomiga, iymoniga zarar keladigan ilm bu farz ayn ilm, ya'ni zaruriy farz. Bu nima degani? Bu qandoq ilm? Bu ilm bandani o'z Allohini yaratgan Robbisini tanishiga aloqador bo'lgan, bandaga Alloh taolo tomonidan yuklatilgan farz ibodatlarni bajarishlikka aloqador bo'lgan ilmlarni bilish har bir kishi uchun farz. Buni bir odam ikkinchi odamni o'rnidan ado etib bera olmaydi. Har birini kishini shaxsi shaxsiga farz. U aynan o'zi o'rganish kerak. O'sha la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh kalimasini aytish, Allohni birligi, borligi, ismi sifatlari, qudrati, jalolati, zoti haqida o'sha namoz, roza, zakot, haj singari bajaradigan amallarini qandoq qilsa to'g'ri bajariladi, qandoq qilsa ibodat buziladi, shunga aloqador bo'lgan, halol haromga aloqador bo'lgan, o'zini qiladigan kasbi koriga taalluqli bo'lgan, o'zi uchun shaxsiga kerak bo'lgan, shaxsi va Parvardigor Allohi o'rtasidagi aloqador bo'lgan ilmlarni o'rganishlik har bir shaxsga farzi ayin, bu zaruriy. Payg'ambar aleyhissalom har kimga farz degan ilmlar shu ilm. Endi ikkinchi bir ilm bor, bu ilm farzi kifoya. Bizning shariatimizda farzi kifoya degan termin ishlatiladi shariatda. Bu ya'ni kifoya qiladigan farz, ya'ni jamiyatni ba'zi a'zolari bajarsa, ba'zi a'zolari zimmalardan soqit bo'ladigan ilm. Bu dunyomizga kerak bo'ladigan ilmlar. Yoxud diniy ilmlarni chuqur o'rganishlik. Masalan, O'zbekiston jamiyatida bugun 10 mingta shifokorga ehtiyoj bo'ladigan bo'lsa-yu, shu 10 mingta shifokorni odamlar bolalarni tibbiy oliygohlarga o'qitib yetkazib chiqarmasalar, demak 33 million aholiga shu farz bo'lib zimmaga turaveradi. Qachonki shu 10 ming shifokor yetishib chiqsa, bu 33 million aholini qolgan qismidan bu soqit bo'ladi. Yo iqtisodchi, yo muhandis, shunaqa o'xshagan ilmlarni, dunyo yo diniy ilmlarni, masalan fiqh, tafsir, hadis, aqoidga bog'liq ilmlarni chuqur o'rganishlik aholiga, musulmonlar jamoasiga to'g'ri hidoyat yo'lini ko'rsatib beradigan mutaxassislarni tayyorlab berishlik 30 million musulmonlarimizga farz bo'lib turadi. Qachoniki oramizdan shu musulmonlarning ichidan 100 ta, 200 ta, 1000 ta odam bolalarini madrasalarda, oliy diniy ta'lim muassasalariga o'qitib, diniy bilimlarni chuqur o'rgatsalar, qolganlardan bu majburiyat soqit bo'ladi. Mana shu ilm farz kifoya. Demak, farzi ayn har bir insonni shaxsiga farz. Bu o'sha o'zining ibodati, Alloh bilan bog'liq bo'lgan ilmlar va farzi kifoyalar, demak, bir toifa odamlar bajarsa, boshqa odamlar zimmalardan soqit bo'ladigan ilmlar. Lekin har ikkala ilm ulug'langan, har ikkala ilmga ajrlar, savoblar va'da qilingan bo'ladi. Yana bir savol ustoz, shu o'rinda ilmning masalan hozir foydalari haqida va umuman ilmga ta'rif berganda deyarli o'sha yaxshi bir uning yaxshi ekanligini ta'kidlab o'tdingiz. Ammo ilmning bir zararlisi ham bo'ladimi degan savol tug'ilib qoladi. Umuman o'zi ilmning zararlisi, foydasizi bo'ladimi ustoz? Hamma narsani o'sha o'ng tomoni bo'lganidek chap tomoni ham bo'ladi. Xuddi shuningdek ilmni ham. Ilmga targ'ib qilingan, ilm ahli ulug'langan, ilm sharaflangan holda ilmni zararlisidan qaytarilgan holatlar ham bor. Bu ilmlar masalan e'tiqodga zarar qiladigan, sehr bilan shug'ullanish, folbinlik bilan shug'ullanish, masalan odamlarni aldashlik, hozir qimor masalan, turli-turli shunaqa o'xshagan narsalarni ham uni ilmi bor.
Alloh taolo nimaniki insoniyatga manfaat keltirsa, yer yuzini obod bo'lishiga alal oqibat e'tiqodga zarar yetkazmasa, u narsani halol degan targ'ib qilgan, unga ajr bergan, ilm bo'ladimi, ibodat bo'ladimi, muomalat bo'ladimi, hamma narsani zamirida inson uni manfaati yotadi. İlimni ham zamirida shu. Alloh taolo ilmga targ'ib qilar ekan, ilm o'qinglar der ekan, ilmni farz qilar ekan, bundan inson uni manfaati yotadi. Biz har birimiz dunyodan o'zimiz manfaatlanishimiz, o'zgalarga manfaat berishimiz kerak. Sehr, munajjimlik, o'sha buzuq fahsh, buzuqchilikka dalolat qiladigan ilmlar, demak, na insonning o'ziga, ruhiga, jismiga, uni jamiyatiga manfaat bermaydi. Shu ma'noda u ilmlarni o'rganishlik harom hisoblanadi, gunoh hisoblanadi va uni zararli ilmlar deyiladi. O'sha rivoyatlarda keladi. Podshohlardan birlari o'sha qadim zamonlarda xalqini o'sha turli ilmlar bilan, hunar bilan, kasbkor, har xil narsalar bilan ajablantirib, bir mukofot olishlikka tanlov e'lon qilib, sayilgohga chiqib, odamlar turli hunarlari bilan podshohni va arkoni davlatni ajablantirib, podshohdan mukofot oladi deydi. Shunda bitta odam kelib, yillar davomida mashq qilib, masalan, bir ninani teshdan sal kattaroq narsa naroqqa qo'yib, shundan narsa otib o'tkaz, ip o'tkazib otishdi, o'rganib mashq qilib keladi. Bu kelib shunda otganda podshohimizdan eng katta mukofotni men olaman. Hech kim qila olmaydigan ishni men qilaman deb juda xursand bo'lib orqasidan muxlislari kelib, podshohimizdan oliy mukofotni biz olamiz deb kelganda podshoh uni ko'rib, uni ba'zi rivoyatda qatlga, ba'zi rivoyatda qo'lini kesishga buyurgan deyiladi. Shunda shahanshohimiz nega unda qildingiz deganda podshoh diyonatli, ma'rifatli, xalqparvar, adolatparvar podshoh bo'lgan, olim, ilmli kishi bo'lgan. Shunda podshoh aytadiki, buni bir behuda, zararli narsaga vaqtini isrof qilgan uchun, shuncha kuchini, umrini, mehnatini sarf qilgan uchun, isrof qilgan uchun, zararli narsaga vaqtni o'tkazgan uchun men boshqalarga ibrat bo'lsin dedim. Bu shunga sarflagan vaqtiga bir foydali ilm o'rganganda edi, foydali hunar o'rganganda edi, o'ziga ham, yurtimizga ham, xalqimizga ham foydasi tekkan bo'lardi. Boshqalarga namuna bo'lsin deb uni qo'lini kestirgani yo qatl qilingani kitoblarda keltiriladi. Maqsad ilmdan maqsad manfaat, ilmdan maqsad hidoyat topish, yo'l topish, adashib qolmaslik uchun o'rganiladi ilm. Demak, ustoz, shunday bir xulosa ham chiqarsa bo'lar ekan, bugun o'sha ijtimoiy tarmoqlarda o'z vaqtini behuda ketkazib, umrini behuda ketkazib, o'sha like yig'ish uchun deymizmi, turli xil umuman hech kimga manfaati yo'q ishlarni amalga oshirayotgan odamlarning ham, demak, ular ham o'zlariga zarar qilyapti. Ya'ni ular ham o'sha noto'g'ri ish qilyapti degan xulosa chiqarsak bo'ladi. Albatta, xulosa chiqarsak bo'ladi emas, mutlaq xulosa chiqaramiz. Bu yaxshi fursat bo'lib qoldi. Ijtimoiy tarmoqlarda soatlab o'tirayotgan akalarimiz, ukalarimiz, do'stlarimiz, opa-singillarimizga shu fursatdan foydalanib murojaat qilmoqchi edim men. Bu ijtimoiy tarmoqlarda o'tirib, guruhlar ochib olib, uni tashkil qilib, buni tashkil qilib, huda behuda, hech kimga foydasi yo'q, yolg'on yashiq xabar tarqat, yolg'on yashiq ig'vo fitnani tarqat, odamlarni qiziqtirish uchun, ajablantirish uchun yo'q narsalar tarqatib, bir emas, bir nechta gunoh kabiralarni amalga oshiryaptilar. Meni eng afsuslanadiganimiz, eng achinadiganimiz o'sha siz aytgan narsa. Eng inson uchun qimmatli bo'lgan, bebaho narsa bo'lgan vaqtni zoyi qilyaptilar, umrni o'tkazyaptilar. U ijtimoiy tarmoqda soatlab o'tirguncha bir varaq kitob o'qisalar edi. Biz aytmaymizki, faqat shuni o'rniga Qur'on o'qisaylar dedilar emas, bir badiiy adabiyot o'qisaydilar, bir jurnal o'qisaydilar, bir diniy kitob o'qisalar, bir Qur'on o'qisalar qandoq yaxshi. O'zlari uchun, dunyolari uchun, oxiratlari uchun. Lekin tarqatayotganlari o'sha gruppaga odam yig'ib ko'payishlikni orqasidan
paydan tushib olib tarqatayotgan ma'lumotlari hech narsa emas. Men ba'zilarga savol ham berdim, uchrashdim, ko'rishganlar ba'zilardan atay ushlab so'radim. Mana hozir shuni qildingiz, nima foyda ko'rdingiz? Menga shuni aytib bering. Balki biz bilmagan sizni ko'rayotgan foydangiz bordir, biz ham ko'raylik. Shuni ochganingizdan, tarqatganingizdan nima olyapsiz? Uxroviy hech narsa olmayotganligingiz aniq, uni men shubhasiz aytaman. Uxroviy bir foyda ko'rayotgansiz, lekin dunyoviy nima foyda ko'ryapsiz? Desangiz javobi yo'q. Shunchaki vaqt o'tkazish. Zerikkanda vaqt o'tkazish. Yo'q, biz zerikkanimizda vaqtni sarflash uchun sabablar, vositalar qidiradigan insonlar emasmiz biz. Biz unda u uchun yaralinmaganmiz. Biz vaqtimiz bo'lganda manfaatli ish bilan shug'ullanadigan. Manfaatli ishdan zeriksak, bir oz hordiq chiqarib dam olib tiniqish uchun yaralinganmiz. Kimgadir foyda yetkazish uchun yaralingan. Bu behuda ishlar bular hammasi. Isrof bu. Bitta tuhmat bor, bitta buxton bor, g'iybat bor, yolg'on xabar bor, yolg'on guvohlik bor. Bir nechta kabira, katta-katta gunohlar bor. Shu ijtimoiy tarmoq masalasida ehtiyot bo'lish kerak, ogohlantirish kerak. Alhamdulillah, aqlli jamiyatimiz a'zolari ijtimoiy tarmoqdan samarali foydalanayaptilar. Yaxshi ma'lumotlar, yaxshi xabarlar, diniy ma'rifiy bo'lsin, dunyoviy bo'lsin, ko'p chiroyli yaxshi kanallar ochilib, oziqlanayapti, ruhiy ma'naviy oziq olyapti. Ayni paytda lekin foizga solishtirganingizda behudasi ko'proq. Fahsh ko'proq. Yolg'on yashig'i ko'proq, shuning uchun ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladi, ehtiyot bo'lishlar kerak bo'ladi. Rahmat ustoz, so'nggi savolimiz. Bugun mana jamiyatda kuzatamiz, ko'pchilik ota-onalar, umuman insonlarda shunday bir kayfiyat yoki tushuncha paydo bo'lib qoldi. Olim bo'lib dunyoni olib berarmiding yoki ilmlilaringni ko'ryapmiz degan ma'noda ilmga rag'batni oshirish uchun, o'sha ilmni targ'ib qilganda unga ergashish uchun qanday bir ishlarni amalga oshirish kerak va umuman mana shu toifalarga siz qanday bir nasihat qilgan bo'lardingiz? Yaxshi ta'kidladingiz. Bu hozir bizning jamiyatimizda ko'pchilik demaylikda, kamchilik deylik. Bor yo'q emas, faqatda shunaqa ota-onalar o'qib nima bo'larding? Mana o'qiganlar qandoq yashayapti deb tor doiradagi odamlarda tor fikr, ya'ni nima uchun yaralganligidan bexabar odamlar tomonidan gapiriladigan bu johilona gap. Kim Parvardigorni, Robbisini tanisa, o'zini tanisa, u albatta Robbisini taniydi deganlar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Inson bu o'zini o'zi tanimaslikdan kelib chiqadigan gap. Inson qayerdan nima uchun kelgan va qayoqqa ketishini bilmagan odamlar uchun bu hayvoniy gap bu. Alloh taolo insonni vujudida, insonning ichida insoniylik bilan birga hayvoniy hirsni ham solgan. O'sha hayvoniylik g'olib kelganda gapiriladigan gap bu gap. Ya'ni hayvon nima uni g'oyasi bor? Hayvonni oldiga qo'ygan bitta maqsad. U o'zini moddiy ehtiyojini qondirsa kifoya unga. U yesa, qorni to'ysa, o'z xohlaganingizni yeb ichsa bo'ldi, unga kifoya. Unga vatan yo'q, uni oqibat o'ylamaydi u. U sizning uyingizda yashasangiz ham, qorni to'ysa xursand, boshqa odamga sotib olsangiz, unikiga borsa, sizdan yaxshi ovqat bersa, u yoqqa ham xursand yashab ketadi, chunki qorni to'yibdi. Mana shunaqangi bir hayvoniy hirsi g'olib kelgan odamlar tomonidan dunyoda yashashlikdan maqsad yaxshi yashash, yaxshi yeb kiyishlik deb tushunadi. Men o'zim ham yo'liqqanman bir necha odamlarga. Menga aytishgan hatto. Ilm o'qishdan maqsad nima? Yashash-ku. Institutni bitirib ishga kirish, pul topish-ku. Shu pulni o'qimasdan ham undan ko'p topsa bo'ladi-yu. Mana 3 ta diplomi bor falonchi mundoq yuribdi. Lekin falonchi o'rta maktabni ham tugatmagan, mundoq yuribdi. Bu yaxshi-ku. Degan bu o'ta ham uyat gap bu gap. Bu yarashmaydigan gap. Avvalo ilm ibodat. Ilm ibodat. Ilm eng buyuk ibodat. Hech qaysi ibodatga ilmchalik savob berilmaydi. O'sha ilm bilan bir soat shug'ullanishlik, bir muddat, uni soat ham demaganlar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Bir muddat shug'ullanishlik
70 rakat ibodatdan afzal. Boshqa bir hadisda kechasi bilan ibodat qilib chiqqandan afzal deganlar. Ilm xudoga yetishtiradigan vosita bu. Bu ibodat bu. Mana shu narsani bilmaganligi uchun shu gaplarni gapiradilar va inshaalloh mana oxirgi so'nggi 2-3 yilda mamlakatimizga olib borilayotgan islohotlar natijasi kitob, kitobxonlik, ilmga targ'ib juda kuchaytirildi. Ilm ahli ulug'lana boshlandi. İnsanlarını, yaşlarını kitapka ve ilimge kaytarışlıkını en yakşı yolu, birden bir vasıtası bu cemiyette ilim ahli uluğulanış gerek. Bu işte Timuriler davrıda bulsun, padişahlıklar davrıda, hanlıklar davrıda bulsun. Kaçan yurtimiz güllab yaşnagan bulsa, insaniyetke bizi halkımız ustaz bugan bulsa, ana şunu tarihini yakşılab örgensayız, o'sha paytdagi podsholar, xalifalar, xonlar, sultonlar ilm ahlini ulug'laganlar. Saroyini to'rida ilm ahllari, ilm ahllarining moddiy ma'naviy ta'minotlari yuqori darajada bo'lgan va shundan odamlar ilmga rag'bat uyg'ongan. Bu gaplarni gapirilishligi hozir o'qib dunyoni olib berarmiding degan gapiga bu haqiqatni tan olishimiz kerak. O'tgan davrda bir muddat ilm ahliga e'tibor berilmadi. O'qituvchilar, ustozlar, hatto fan doktorlari, professorlarga e'tibor berilmadi. Akademiklarimiz tashab qo'yildi. Masalan, men professor bir kishini chet eldagi borib, uzoq bir chet mamlakatda mehmonxonada xizmatchi bo'lib ishlaganini bilaman. O'shani o'sha professorlik darajasida ilmi qadrlanmadi. Oylik maoshi o'sha oilasini, bola chaqqasini qarab boqishlikka yetmadi. O'sha professor borib, uzoq bir xorijiy boy mamlakatda gostinisada xizmat mehmonxonada xizmatchi bo'lib ishladi. Mana shu narsalar ham ta'sir qildi. Alhamdulillah, mana hozir so'nggi 2-3 yilda juda katta islohotlar bo'lib, ustozlarga, murabbiylarga, olimlarga, ilm ahliga ularning moddiy ta'minotlarga juda yaxshi e'tiborlar qaratilib, ilm ahli qadrlanib, ilm o'qiyman, ilmiy ish qilaman, kelajagimni ilmda ko'raman degan yoshlar uchun juda katta imkoniyatlar ochiladi. Men umid qilamanki, 5-6 yillarda bizning jamiyatimizda bu gap gapirilmaydi. Inshaalloh, bizning jamiyatimizda ilmlilar qadr topib, o'rnini topib, inshaalloh kundan kun yaxshi bo'ladi, daraja bo'ladi, chunki bugungi olib borilayotgan islohotni hammasi shunga qaratilgan. Yoshlar ilmli bo'lsin, ma'rifatli bo'lsin, ilm ahli ulug'lansin, hamma narsaga ilmiy yondashaylik degan bir tashabbus ko'tarilyapti yurtni rahbar tomonidan, yurt boshimiz tomonlaridan. Inshaalloh bu juda katta ijobiy samara beradi. Ustoz, o'sha ko'rsatuvimiz so'ngida tomoshabinlarimizga o'zingizni bir tilaklaringiz va takliflaringizni bildirib o'tsangiz. Avvalo bu ko'rsatuvga meni taklif qilganingiz uchun sizlarga rahmat aytaman. Fursatdan foydalanib muxlis xalqimizga Alloh taolodan tinchlik, xonadonlarga xayr barakot so'ragan oldida bizni yurtdoshlarimizni qaysini oldiga o'tirsangiz, Imom Buxoriyning avlodimiz, Imom Buxoriylarning avlodi, Termiziylar avlodimiz deb faxrlanib gapiramiz. Alhamdulillah, haqqimiz faxrlanishimiz kerak. Buxoriyni Buxoriy qilgan narsa kitob. Termiziyni Termiziy qilgan, Ulug'bekni Ulug'bek qilgan narsa ilm. Demak, ilmga qaytish kerak, bolalarimizni ilmga o'rgatishimiz kerak. Biz boshqa xalqlardan ko'ra bizning xalqimiz va bolalarimiz ko'proq o'qish kerak. Chunki bizning zimmamizda Buxoriyni avlodi degan nom turadi, Termiziyni avlod degan nom turadi. Ana shu ajdodlarga munosib avlod bo'lib yetishlarini Allohdan so'raymiz va bu borada o'qish kerak, ilmga qaytishimiz kerak bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.